Ey, insofsiz yumshoq mebel qiladigan ustalar, ammo juda ko'p xalqimiz aldanib qoldi. Qaranglar, aldanmaslik uchun shunaqa sasna, ishonchli sexidan ko'ra olsalang ham bo'ladi, yo bizni videodan ko'ra olsalang bo'ladi. Pampers пружина, uka, chiqing, bemalol 60 kiloni ham ko'taradigan bo'ladi. Undan tashqari 5 yil o'zlanishlarga garantiya berishaveradi. Bu ko'rib turganlaring 5 900 000 so'mdan. Xo'p, bu tomonda ham bor. Agar menga noodatiy material yaxshisidan qilib beringlar deganlarga mana shu ko'rib turganlaring 6 million so'm ikki tomonlama ishlataverasizlar. Undan tashqari bepul narsa bormi deganlarga shu ko'rpachani sizlarga bepulga 250 ming so'mda qilib beriladi. Bu tomonda ko'rib turgan hollaring ham noodatiy, qaranglar, bitta yog'och daraxt og'anatib berganga o'xshaydi. Buni ham narxini 5 800 000 so'm. Bu tomonda nechi pul deganlarga ixchamgina 4 900 000 so'mga xos sotilib ketdi. Buni egasi bor. Qora pantera bormi deganlarga qora panterani ham chiroyli holatda qilib beriladi. Bunga ham mayli shunaqa ko'rpachani 250 minglik bepulga qilib beriladi. 5 800 000 so'mdan talamon bo'lyapti. Pastda nomerlar bor. Vodiy bo'ylab доставка tekin va 5 yilga garantiyalar bor. Ravshanbekdan olib qo'ydim deyish esdan chiqmasin.